assalomu alaykum tezkor xabarlar kanaliga xush kelibsiz kanalimizda yangi bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang yevropaning qator mamlakatlarida cheklovlarni olib tashlash boshlandi bugun 27 apreldan boshlab bir qator davlatlarda koronavirusning tarqalishi munosabati bilan kiritilgan cheklov choralari yumshatildi hozirda quyidagi davlatlarda bosqichma bosqich karantin bekor qilish dasturlari amalga oshirilmoqda dastlab chexiya eng muhim cheklovlarni olib tashladi 24 apreldan boshlab hukumat fuqarolarga chet elga chiqishga uydan tashqarida erkin yurishga ruxsat berdi karantinni yumshatish rejasiga muvofiq 27 aprel kuni savdo maydonlari ikki ming kvadrat metrgacha bo'lgan do'konlar xizmat ko'rsatishni boshladi fitnes markazlari kutubxonalar va hayvonot bog'larini ochilishiga ruxsat berdi uxandagi shifoxonalarda koronavirusga chalingan bemorni topolmaysiz yangi turdagi koronavirus infeksiyasi o'chog'i bo'lgan xitoyning uxan shahridagi shifoxonalarning birortasida ham koronavirusga chalingan bemorlar qolmadi